Onam mani pazanda qilib tuqqanlar. Rohatini siz ko'ryapsiz, oyijon, mazzami? Deyishimni bilaman, 15 yillik qaynonam hech hali rohatingizni ko'rganim yo'q. Katta qop-qoradan bitta pishirib bersangiz, keyin gaplashamiz deb qoldilar. Idishga tuxum, shakar, qatiq, yog'ni solib yaxshilab mikserlab oldim. Yaxshilab aralashgan massaga un, kakao, разрыхлитель solib yana ko'pgina mikserlab, shunaqa suyuqqina xamir qilib oldim. Xamirlarni teng uchga bo'lib, har bittasini 180 gradusda 20 minutdan pompillatib pishirib oldim. Pishib chiqqan корж larni hammasini chetini shunaqa kesib olib, muzdekkina qaymoqli мороженое krem qilib oldim. Qaymoqga молоко ni qo'shib furrillatib mikser qilib yuborsak, krem tayyor. Endi bu yog'i krem корж, krem корж, krem корж. Orasini пропитка qilish esinglardan chiqmasin. Chetidan chiqqanlarni uvo qilib ustiga sepib, shokoladni eritib ustiga vizillatib quyib yuborsanglar, katta qop-qora tayyor bo'ladi. Bu pishiruvni nomini oyijon qo'yganlar. Sizlar nima deb ataysizlar? O'ylab komment yozguninglarcha oshxonamdagi dog' bo'lib ketgan sochuvni Bavi super очиститель yordamida qaynoq suvga ivitib, mazza qilib tozalab oldim. Germaniya mahsuloti bo'lgan Bavini Uzum Market yoki Korzinka do'konlaridan tezgina xarid qilib olinglar.